muhabbat yuragiga chulg'agan yoshlaridan mukammal oilaga kelin bo'lay deb duo qilib Allohdan so'rarkan. Yelkasida farishtalar amin, amin deb turarkan har bir qiz bolani. Qiz boladan ko'ra menimcha onajonlarimiz meni ham 3 ta qiz farzandim bor. Xuddi siznikidek mukammal baxtni Allohdan duo qilib har doim so'rayman. Xo'p, qaysi duolarda sizga qaynona so'radikna? Qiz shunaqa mukammal qaynonani qaysi duolaringizda so'ragansizki, nafaqat siz balki onajoningiz ham shunaqa qizim erkak qiz bo'lsin. Kelin biz shunaqa ostonasi tillodan xonadonga kelin bo'lsin deb har bir ona yuragidan Allohdan intilib so'raydi. Har bir qiz bolani yelkasida, o'ng yelkasida ham, chap yelkasida ham mehribon qaynona bersin. Dollarlarni sanaydigan qaynona bersin. Meni sevib, menga vafo qiladigan sevimli yor bersin deb duo qilar ekan. Menimcha o'sha farishtalar shu qizni yelkasida muhayyoxonga kelin bo'ladi-yu degan shekilli-da. Opajonim, shu kelinchigimiz qadamlari qutlug' kelsin. Ilohim fayzli, barakatli kelsin. Asali pahlavondek o'g'illarni bersin. Farishtadek o'zingizga o'xshagan nur yuzli oppoqqina qizaloqlarni bersin jonim. Ilohim har bir qizga, har bir onaning qiz farzandiga mukammal baxt bersin. Hammalaringizga rahmat. Duolarimizda so'radik, lekin qancha to'yga borsam, kim so'zga chiqsa, gapiryapsam sizni gapingiz jaranglab turadi. Marg'ilonda butun yuzoshilarga borsam, voy, dugonajon, Bashqaqangi qudalar bilan quda bo'laman deb qaysi duolaringizda so'radingiz deb quda ayalar bir-birlariga gapirib qo'ysa, dugonalar bir-biriga gapirib qo'ysa, qatdan olib gapirishyapti bu so'zni dirdim. Va nihoyat o'tgan yili shu adashmasam qish oylari, sovuq oylarda Miss Madina partisiga kelib, mana shu qizni ko'rib, bu qizni shunaqangi shirin so'zligini ko'rib, beg'uborligini qaranglar, yuzlaridan nur yog'ilib turadi. O'shuning uchun ham ichidan shunaqangi shirin so'zlar chiqqan ekanda deb o'zim ham qoyil qolganman. Ilohim, juda ham chiroyli ijrolar, juda ham chiroyli olib chiqishlar. Har doim siz bilan Allohim to'ylarda ko'rishishlikni menga nasib qilsin. Men ham har doim hamma duolarimda sizni so'rab yuraveray. Rahmat. Bitta qarsanglar bilan kuzatib qolaylik. Bitta chiroyli biroz qarsanglar.